Assalomu alaykum. Yuz ko'zlarda tabassum. Xush kelibsiz, marhabo. Yaxshilarga jon fido. Keling, bir zum tin olsak, moziga quloq solsak, hayratlar solib dilga, haqiqat kirar tilga. Ko'hna tarix qa'ridan, ming yillar naridan qadim ovozlar yelur, Turon sadosi kelur. Afsonaviy qushxumo, unga quchoq ochar samo. Baxt iqbol tilab Qur'on, shu yurtni etgan makon. Yurt nomi O'zbekiston, nomi tillarda doston. Dunyoga chin tamaddun bergan bu go'zal olchin. Davlatlar tuzib qator, azaldan topgan qaror. Qancha din, qancha taqvo, guvohidir bu ma'vo. Bugun bunda olishon, ulug'likdan bir nishon. Asli samolardan iborat, tiklanmish zo'r imorat. Unda islom sochar nur, qalblar topgaydir huzur. Olamga yo'llab salom, yangrar ilohiy kalom. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi robbikallazî xalaq. Alp to'nga Afrosiyob, shahar qurdirgan noyob. Qadim so'xning poytaxti, elida mardlik shahti. Asrlar aro band bu, beqiyos maroqand bu. Tutib taqdir qo'lidan, buyuk ipak yo'lidan, tiriklik to'g'in tutgan, ne karvonlar o'tgan. Chinu shosh jag'oniyon, go'yo yo'llab mehmon, Samarqandga intilgan, uni mukarram etgan. Vaqt to'xtashni bilmaslik, u bir joyda turmaslik. Sharq gavhari Samarqand, Temur yurti sarbaland. Sof qirondan nishon, shohizmda topdi shon. Madrasa, karvonsaroy, bog'lar ochdilar chiroy. Bibi xonim malika, yurtga oqila beka, qo'llab ahli ilmni, ulug'ladi elimni. Ilmu san'at sochib nur, jumla olamga mashhur. Samarqand hanuz hali, yer yuzining sayqali. Mirzo Ulug'bek sulton, bobosi Temur Xoqon, ishlarin davom etdi, dovrug'i ko'kka yetdi. Guvoh yulduzli osmon, guvoh mashhur Registon, ustoz shogird yonma-yon, samo sirin etdi ayon. Ko'p hayratli inshoot, ayoldan bo'ldi bunyod. Qurildi rasadxona, zamonida yagona. Ko'ngli bo'lib xotirjam, ahli ilm bo'ldi kam. Sulton Ulug'bek Mirzo, ilkida yeru samo, falakka solib nazar, yaratdi u shoh asar. Yashaydi bo'lmay foni, ul ziji ko'ragoni. Munavvar bo'ldi uldam, she'riyat osmoni ham. Turkiy navo aylab soz, Navoiy berdi ovoz. Odamiy ersang demagin odamiy, onikim yo'q xalq g'ami, dil g'ami. Turkiyda chekib alam, etdi elni yach qalam. O'qilar to borki hayot, Navoiy yozgan bayot. Qil qalam ila tasvir, chizgan mohir musavvir. Olam olqar ul zotni, Kamoliddin Begzotni. U yaratgan asarlar, ezgulikdan xabarlar. Samarqand dilbar shahar, ilhom olur bani bashar.
razmdir koni nur, nur manbai tafakkur. Qadim zamondan nur kabi sharq tomondan oqadi amu daryo, chekinar qumu sahro. Yerga bag'ishlaydi jon, mehnatdan topur imkon. Al'alar bunda shoyon, tarixdan so'ylar ayon. 3 asr oldin bunda, yulduz sanalgan tunda, munajjimlar tikib ko'z, bashoratli aytgan so'z. Xorazmiy olim hassos, hisobga berdi asos. Yozgani ul aljabr, ilm fan uchun faxr. Banda yasab inqilob, kashfiyot qildi noyob. Nol sonin qildi paydo, o'nlik tizim bo'ldi jo. Al-Xorazmiydan meros, algoritm iqtibos. Hisobi yo'q bu dunyo, hisobli bo'ldi go'yo. Maskani eski gurganch, ilmdan sochdi dur ganch. Porlasin bilim deya, tuzdi aql maskanin, Ma'mun akademiyasin. Donishmand al-Biruni to'kib ko'zin nurini, bitti ko'rsatib shitob, hisobsiz dono kitob. Ummon ortin yoritdi, globusni bor etdi. Fanga umrin bag'ishlab, qo'ydi nomin naqshlab. Yodda qolar xotira, tarixni muhrlagan, devoni Xudoy bergan. Qalbni to'ldirib gashtga, to'lqinlar urib dashtga, esgan yerlarda tengsiz, bak hayot orol dengiz. Tosh ham so'ylaydi bunda, qum ham kuylaydi bunda. Shoirlar bitar doston, tinglaydi yeru osmon. Aydınlar, aydınlar, go'zal aydınlar, sevar yorga bizdan salom aytinglar. Olamning bor norisi, ko'rki odam bolasi, deb aytdi Ajniyoz, insonni aylab e'zoz. Asrlar kim so'zi bor, el qalbida o'zi bor. Ilhom bilan siylab haq, qo'lga soz oldi berdak, egni
Ko'klardan qoqib gardin, kuyladi elning dardin. Kelurmi dedi bir kun, yaxshi kunlar xalq uchun. El g'amini chekdi u, umid gulin ekdi u. Chin shoir so'zi o'lmas, yaratgan bog'i so'lmas. Yashillikka burkangan, yaxshilikka o'rgangan, go'zallikka azal esh, shahri sabzdir, shahri kesh. Oyday to'lin bu yurtda, ko'hna so'lin bu yurtda, yuksalgan ochiq chiroy, afsonaviy oq saroy. Obidaki sochgan nur, me'mori Amir Temur, faxrlanib so'ng chunon, so'z dedi sohqiron. Qudratimizga nogoh, shubha qilsa hay gumroh, biz qurdirgan imorat, unga bo'lg'aydir ibrat. Ispan elchi Klavijo kelib qildi tamosha, saltanatni kezdi u, kuch qudratni sezdi u. Hayratlarda qolib lol, so'zlariga qo'shib bol, ta'rif topolmay sira, bitti go'zal xotira. Buxoro jonga oro, jumla jahonga oro. Qadim hamda navqiron, ziyo sochgan nur makon. Odamga bo'lgan manzur, olamga bo'lgan mashhur. Savdo, hunarda a'lo, ilmu iymonda peshvo. Varaxsha ham ko'p qadim, tarixga ega azim, hashamatdan xotirot, devorlarda qolgan yod. Poykentda turfa karvon, uchrashardi farovon. Nom olgan so'q diyori, tamaddunlar gulzori. Buxoro nur beshigi, Turon zamin eshigi, shon shuhrati yarashgan, Rumu Makka talashgan. Quyosh tillo keltirar, qadim imlo miltirar, gumbazida nur chiroy, minorida yulduz oy. Qur'on nuri yaraldi, olam uzra taraldi. Asr o'tib Buxoro dunyoga berdi daho. Hadis ilmida sulton, zahmat chekib ul chinon, zo'r kitob qildi bunyod, Buxoriy edi ul zot. Asr o'tib oradan oy chiqdi Buxorodan, tug'ildi Ibn Sino qomusiy olim dono. Dardki ajaldan bo'lak davoladi u beshak. Aqlga aylab xitob, bitta ulug'vor kitob, deb qonunlari hamon, o'tsa hamki ne zamon, ko'mak berib beminnat, el yurtga qilar xizmat. Bu zaminki tabarruk, ko'p daho bergan buyuk. Bahovuddin Naqshband shu qutlug' yerga dilband, haqni tanib bildi sir, tariqatga bo'ldi pir. Qo'l ishda haqda ko'ngil bo'lsin deb berdi tahsil, amal qilsa gar inson, yuksalur unda iymon. Ziyo taratgan shahar, asl sharif mo'tabar, Buxoro dovrug'i chin, qubbatul islomi din. kenglik, totuvlik, yalpi tenglik. Qo'shni bo'lib turdi din, yashagan ahil, sokin.
rivoj topib muloqot, shundan fayzu barokat. Sayyidlar qo'ygan qadam, Hakim at-Termiziy ham kitob ayladi bino, ul xotamul avliyo, manbadir haqiqatga, yo'g'rilgan ma'rifatga. Termiziy Abu Iso, muhaddis buyuk siymo, kezdi Xuroson Iroq, Hijozu Shom ko'p yiroq, ilmda bo'lib oftob, tuzdi sahih bir kitob. Ul Sunani Termiziy, qalblarda hanuz izi. Termiziy Burhoniddin, sirlar bilimdoni chin, Sufiy zot haqqa hamroz, Rumiyga bo'lgan ustoz. Shamoldan ham uchqur, dovon otlari mashhur. Qilichlarki yasalgan, dunyo loldir azaldan. Olov qaridagi loy, jon topib ochgan chiroy. Axsi kent qadim qo'rg'on, ilmu hunarga makon. Bu zamin dunyo ko'rgan, fozil olimlar bergan. Ahmad Farg'oniy ustoz topdi Misrda e'zoz. O'lchab daryoyi Nilni, qoyil qoldirdi elni. Ilmi Nildek keng edi, ummollarga teng edi. Bunda buyuk musofir tug'ildi Mirzo Bobur, shohu sarkarda shoir, dardi zamonga doir. Bor elga yaxshilik qilg'ilki, mundan yaxshi yo'q. Kim degaylar taxtaro, qoldi falondan yaxshilik. Ko'shku bog'lar soldirgan, Boburnoma qoldirgan, asrlar soldi savlat, u Hindda qurgan davlat. Bobriylar merosi, olamda yo'q qiyosi. Tojmahal poydor hamon, dovrug'i yuksak osmon. Ajdodlar ki bunyodkor, avlodlar qonida bor. Nazmiy muhit qo'qonda, noyob bo'lgan jahonda, shoirlar aylab vatan, gulladi she'riy chaman. Garchi taxtda ham beka, she'riyatda malika. Nodira bitgan ash'or, hanuz o'qilar takror. Kel dahrni imtihon etib ket, sayri chamani jahon etib ket. Maqsad na edi jahona kelding, kayfiyatingni bayon etib ket. Fahri qadimdir Toshkent, shahri azimdir Toshkent.
mansab halol yedi, donish taraddud dedi. Qalblarni ochsa bilim, qulflar yechilgay shu zum. Sofi shayx zangi otib, chandon riyozat torta, yaylov kezib aytdi zikr, uyg'otib shukru fikr. Xo'ja Ahror vali zot aytur edi bot, kimda qanoat bordur, unga saodat yordur. ma'rifatga kim shaydo, jadidlar bo'ldi paydo. Ustoz qori munavvar avloniy qodiriylar. Uyg'onsin deya elni, mahkam bog'lashdi belni. Joni bo'lgan fidolar, ma'rifatchi bobolar. Ular nomi dilda yod, pok niyati barhayot. Taraqqiy kutib ellar, uyg'onmoq istar dillar. Tarix aylandi yeldir, uyg'onish davri keldi. Olam qolib hayratda, butun el yurt g'ayratda. Obod bog'u bo'ston bu, Inson qadri osmon bu, Yangi ruh, yangi shiddat, yangi O'zbekiston bu. Yurtning faxri Toshkentdir, do'stlik shahri Toshkentdir. Dunyoni chorlab yana qilgay katta tantana. ulug' markaz ochildi, bilim nuri sochildi. Qadrosdagi jussasi, me'morlik mo'jizasi. Bunda buyuk muazzam, millat qalbi mujassam. O'xshashi yo'q dunyoda, fayzi bo'lgan ziyoda. Tashrif buyurgan inson hayratda qolib hayron. Oq ko'ngil tanti azim, bu xalqqa qilgay ta'zim. majmuani qilgan